Inson immun tanqisligi virusi deb nomlanadigan kasallik bor. Bu o'sha insonda immunitet tanqisligiga va har xil asoratlarga olib borishi mumkin. Ho'p, endi siz aynan bu savolni nimaga so'rayotganingizni bilmayman, lekin ehtimoli baland siz kimnidir bilasiz bunaqa kasal bilan og'rigan yoki qayerdadir eshitgansiz yo o'qigansiz. Bizni bitta narsani to'g'ri tushunaylik. Hozir man savolga javob berishni boshlashdan oldin siz qanaqa qilib savolga yetib kelganingiz ko'proq menga muhim. Sabab nimaga? Sabab savolga javob berish, savolga to'g'ridan to'g'ri javob berish o'zi har doim foyda keltirishi uchun yetarli emas. Masalan, qarang, bizni birinchi очередь ОИТС degan kasallikdan ko'p xalq orasida yoki butun O'zbekiston sharoitida u anaqa СПИД bo'lib qolibdi yoki ВИЧ bo'lib qolibdi degan qo'rquv bor. Bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. U har doim jinsiy aloqa orqali yuqmaydi, qon quyish orqali ham yuqadi. Masalan, mani tajribamda 10 yasharli bolani ko'rganman, unda СПИД bor, hali u jinsiy anaqaga ham yetmagan, balog'atga ham yetmagan, jinsiy aloqa qilish imkoniyatiga ega bola emas, lekin ОИТС aniqlangan va u bolaligida o'sha qanaqadir vaziyatda o'sha qon quyilgan va o'shanda yuqqan bolaga. Bu degani nima degani? Bu degani ОИТС bor bo'ldi degani, u tamom bo'ldi, endi u odamda hayot tugadi yoki ayolda ham deylik, shu nazarda masalan 10 yasharli qizda uchradi deylik, bo'ldi, tamom, endi buni turmushga chiqishi tamom, buni bola tug'ishi tamom, bunaqa narsa yo'q, nazarda tutinglar. Hozirgi kunda mani o'zimni bemorlarim ichida ОИТС bilan og'riydigan va soppa sog' farzandlar bor bemorlarimiz bor. Biza u kasal bilan og'rigan odamni chetga, jamiyatdan surib, stigmatizировать qilishimiz kerak emas. Nega? Chunki u kasal qanaqa qilib yuqqanini bilmaymiz. U odamga u bolaligida umuman hali o'zini aqli yo'g'ida yuqqan bo'lishi mumkin. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ОИТС bilan bugungi kundagi tibbiyotda vaksina yo'q. Shuni hozir vaqtida aytib olaylik, vaksina yo'q, lekin yaxshi yangilik nima? Aytaylik, sizga diagnoz qo'yildi ham deylik, buni albatta mas'ul joylarga borib aytishingiz kerak. И bugungi kundagi tibbiyot bilan, bugungi kundagi dorilar bilan biza ОИТС virus yuqtirgan odamni umrini uzunligini oldingidek saqlab qolishimiz mumkin. Bu degani nima degani? Bu degani aynan shu virus tufayli insonni umri uzunligi nima qilmaydi, kamaymaydi va umrni sifatini ham sog'lom odamnikidek qoldirishimiz mumkin. Faqat u ma'lum qarash kerak bo'lgan joylari bor, o'sha эпидемиологический ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan joylari bor. Qon bera olmaydi, uni qonni birovga quyish mumkin emas, operatsiyadan oldin aytish kerak bo'ladi doktorga, manda СПИД bor deb, и keyin jinsiy aloqada ehtiyot bo'lish kerak. Lekin yana bir marta qaytaraman, bu virus ko'pchilik o'sha biza o'zimiz o'qib bilib yoki eshitishimiz mumkin bo'lganchalik qo'rqinchli, vohimali virus emas. Va da albatta buni yuqtirmagan yaxshi yoki yuqtirgan odam bo'lsa, uni vohimaga tushib, panikaga tushib yoki depressiyaga tushish shart emas. Albatta mutaxassisga murojaat qilsanglar, bizada juda yam yaxshi mutaxassislar bor, bizada СПИД markazlari bor. Bu haqda sizlarga tushuntirib, yana qiziq tarafi, анонимный, hech qachon hech kimga aytilmaydi bu narsa haqida va dorilar ham davlat tarafidan bepul beriladi. Bu degani life expectancy odamda, virus bilan og'rigan odamda life expectancy is the same. Tushunarli.